Assalomu alaykum. Bugun 28-iyun. Sizlar bilan har shanba soat 20da muloqot o'tkazayotgan edik. 27-iyun kuni shanba kuni muloqot o'tkazolmadik. Sababi biz 2 marta tuzgan siyosiy partiyaning tashkiliy qo'mitasi a'zosi, siyosiy faol, hozirgi kunda Navoiy viloyati Qiziltepa tumanidagi 5-sonli qamoqxonada garovda ushlab kelinayotgan o'g'lim Shohzod Alloqulov bilan 27-iyun kuni 2 soatga uchrashib, unga kiyim-kechaklar, oziq-ovqatlar, sanitariya gigiyena vositalari, gazeta, jurnallar berish muddati kelgan edi. Shu sababli biz Toshkentdan chiqib Navoiy viloyati Qiziltepa tumaniga ketdik. Samarqand viloyati bilan Navoiy viloyatining shu chegarasida katta Navoiy posti bor. Shu postga yaqinlashganimizda shanba kuni ertalab soat 7:30-8lar chamasi edi. O'tib ketayotganda yo'lning o'ng tomoniga o'sha qarasam, bir 30-40 nafar ayollar turibdi, turli yoshda. O'tib ketdik. Ma'lum bir masofa bosganimizdan keyin men roldagi shaxsdan iltimos qildim. Mashinani orqaga qaytaring, o'sha ayollarni oldiga boraylik dedim. Bordik. Mashinamiz ularga yaqinlashgandan ayollar guv etib mashinani shunaqa o'rab oldi. Mashinadan tushishning imkoni yo'q. Men aytdimki, "Yo'q, biz sizlarni biror bir ishga olib ketish uchun emas. Mana sizlarni meni videoga olsam, shu videoga hayotlaringni nima uchun bu hammol ayollarning mardikor bozorlariga chiqishlaringizga nima majbur qilayotganligini, qanday hayotni xohlashlaringni, dardlaringni, muammolaringni mana bu aytsalaring ijtimoiy tarmoqda e'lon qilinadi" dedim. Turli yoshdagi ayollar hammasi guv etib orqaga chekinib, tarsa qochishdi. Mardikorlik orqali yeb turgan nonimizdan ham ajrab qolmaylik dedi. Shu qadar qo'rquvda, qarangki o'zlari nihoyatda mushkul holatda, xor holatda, Mardikor bozorida, hammol bozorida, yo'lning chetida shunaqa bir ahvolda turishibdi-yu, yanada o'zining ahvolini, muammolarini, hayotini, qiyinchiliklarini, mushkulotlarini hammasini shu ijtimoiy tarmoqda aytishdan shu qadar qo'rqishyapti. Qaysi holatga, qanday ahvolga olib kelib qo'ydik ayollarni. Bu siyosat, Mirziyoyev siyosati o'zbek xalqi xotin-qizlarini, qizlarimiz ayollarni qanday holatga olib kelib qo'ydi. Va shu ayollar tarkibidan bittasi qaytib keldida qisqacha dardini, muammolarini aytdi. Shu ayolning bergan qisqacha mana intervyusi, suhbatini bir eshitaylik. Samarqand, Navoiy, Buxoro ko'chasi. Mana shuncha ayollar, qizlar mana Mardikor bozorida turibdi. Shu qayerda ish bo'lsa, shu bo'lsa. Lekin qarangki, shu ayollarga aytyapman, sizlarning ahvollaringni bunday olib ko'rsatsam, maylimi desam, yo'q, qo'rqishadi. Ayanda sizlar qo'rsalaring, shunaqa
o'zlaring xor bo'lib, qaror bo'lib yursalaring, kim sizlarni himoya qiladi? Men tushib, sizlarni bir ahvollaringni mamlakatga ko'rsatay. Ham Mirziyoyev ko'rsin. Bu nimaga bu qizlar, ayollar xor bo'lib yuribdi? Qachon O'zbekistonda shunaqa ayollar mardikor bozori bo'lgan desam, yo'q, qo'rqishadi. Mana ahvol. Ayollarning mana naryoqda ko'rsating. Ana u yoqda erkaklar. Bu Samarqand Buxoro yo'lida turibdi. Qanaqa bu ayollar? Qachon O'zbekistonda ayollarning mardikor bozori bo'lgan? Ayni hamda qo'rqoqlik qilaversalar, bundan ham xarobolatga tushasizlar. Qachon huquqlaringni talab qilolmasalar, nima deysiz? Eshitib, xalq eshitsin. Prezident ota bizga ham bitta ish o'rini yaratib bering. Biz ham shunaqa yurishni xohlamaymiz. Bolalarimiz mana kollejda o'qiganlar. Undan keyin texnikumda o'qidi. Hozir universitetda o'qiyapti. Lekin ish o'rinimiz yo'q o'zimizda. Bitta mana tekstilimiz bor. Hali ishga tushgani yo'q. Ishga tushsa, kirib chiqib shu yerda ishlamoqchimiz. Biz ham bunda yurishni xohlamaymiz. Otajon, bizga ham rahmingiz kelsin. Biz ham o'qimaganmiz deb şeymaymiz ekan. Ayollar, to'g'rimi? Har kuni shu yerda turasizlarmi? Har kuni shu yerda turamiz. Shu odamlar har kuni turasizlar, ish bormi yoki yo'qmi? Yo'q, qaytib ketganimizda ketganmiz. Bo'lganda bo'lgan. Bo'lganda bo'ladi, bo'lmaganda bo'lmaydi. Bir kunda agar o'sha ish chiqsa, necha pulga topasizlar? Odamga qarab narx soladi. O'rtacha qancha? O'rtacha 150. 150. Ishiga qarab biz ona qilamiz. Mana endi bugun hozir soat necha bo'ldi? 9 bo'layapti. Hozir mana 9 bo'layapti. Qancha uylarda ham bir 30-40 ta ayollar turibdi, to'g'rimi? Ishga endi bugun ish bo'lmasa nima qilasizlar? Ro'zg'orlaringga avval ish bo'lsin, Allohimdan so'raymiz, ish bo'lishini. Biz shu yerga qaragan odammiz. Shu ish bo'lsa, shu pulni yeymiz biz, kunlik pulimizni. Puldan berganga qush to'ymaydi. Mana kam ta'minlangan oilaga kiramiz. O'sha mahalladan bergan pulim yetmayapti. Rahmat, lekin yordam qilayotgan otamizga. Ming rahmat. Rozimiz. Faqat bizga mana joyimizga tekstil ochilgan, tekstil bor. Shu ishga tushsa, biz kirib chiqib ishlamoqchimiz. Shu niyatimiz xolis bizlarni. Yo'q, ishga tushgani yo'q. Bizga yetti mana pensiyaga ish kuni kerak. Pensiyaga qayerdan olamiz uni? Topib kelganimiz ro'zg'orimizga yetmaydi. Bu yerga er-yo'qlar yuribdi, o'zlari o'sha ro'zg'or tortaman deb. Mana er o'lganlar bor. Ro'zg'or tortaman deb. Mana shu Navoiy viloyati bizlarni boqyapti. Mingdan ming rahmat Navoiy viloyatiga. Biz Samarqandga Navoiydan kim ko'ramiz? Nechta farzandingiz bor? Mani 2 ta farzandim bor. Kattasi necha yoshda? Kattasi 98-yil. Xo'jayinizchi? Ikkinchisi xo'jayinim bilan ajrashganman. Demak 2 ta farzandni siz o'zingiz oyoqqa qo'yishingiz kerak. Sizga muhim biror bir ish o'rni yo'q. Har kuni chiqasiz. Bo'pti singlim, mana rozi sizlarga muvaffaqiyat, farzandlaringizni iloya Prezidentimizdan o'tinib so'raymiz. Yordam bersin bizga. Biz ham hech qachon shunday bo'lishni xohlamaymiz. O'qimaganimizga pushaymon yeb yuribmiz o'zi. Yordam bersin deganda ish o'rni yaratib bersin deyapsiz. Ish o'rni yaratib bersin. O'sha tekstilda ishga tushirsalar, biz kirib chiqib o'sha yerda ishlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 27-iyun. Biz Navoiy viloyati Qiziltepa tumanidamiz. Mana shu mening ortimda Qiziltepa tumanidagi jazoni ijro etish 5-sonli koloniyasi joylashgan. Mana shu Archezor, mana shu dan u tomoni 5-sonli qamoqxona. Mana shu qamoqxonada necha minglab mahbuslar jazo muddatini o'tayapti.
qonunni buzdimi, jazosini olish kerak. Qonun ustuvor bo'lish kerak. Lekin qonun hamma uchun barobar bo'lish kerak. Qonunni kimligidan qat'iy nazar buzdimi, jazosini olish kerak. Lekin mana bu 5-sonli qamoqxonada necha minglab mahbuslar jazo muddatini o'tayotgan ekan. Ular tarkibida mening o'g'lim siyosiy faol, biz tuzgan siyosiy partiyaning tashkiliy qo'mitasining a'zosi Shohzod Allohqulov ham mana shu yerda jazo muddatini o'tayapti. U garovda, tutqunlikda mana shu mahbusxonada ushlab turilibdi. Uning aybi bitta. Shu otasining yonida, ya'ni mening yonimda bo'lib, siyosiy faol bo'lib, mamlakatimizda mustaqil muxolifatdagi partiya tuzish yo'lida jambozlik qildi. Shuning uchun mana bizni egish uchun, sindirish uchun, faoliyatimizni to'xtatish uchun shu jumladan o'g'limni ham qamoqqa olishgan. 2023-yil oktyabr oyidan buyon u qamoqda. Endi mana men sizlarga bitta o'qib beray. Konstitutsiyaning 112-moddasi. O'zbekiston Respublikasining amaldagi prezidenti o'z vazifalarini bajara olmaydigan holatlarda uning vazifa va vakolatlari vaqtincha O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati raisining zimmasiga yuklatiladi. Bunda 3 oy muddat ichida qonunga to'liq muvofiq holda O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi o'tkaziladi deyapti. Qonun mening o'g'lim uchun ham, men uchun ham, nabiram uchun ham, prezident Mirziyoyev uchun ham yoki bosh prokuror Nig'matilla Yo'ldoshev uchun ham bir xil bo'lish kerak. Mana, xo'p, mening o'g'lim siyosiy faol jazo muddatini o'tayapti. Qaysi aybi uchun? Qayerda u qonunni buzdi? Jinoyat sodir qildi. Lekin jazo muddatini o'tayapti. Endi mana konstitutsiya. Konstitutsiyaga mana o'qib berdim. Mirziyoyev xoinlik qilyaptimi yo'qmi? U konstitutsiyaning 112-moddasiga zid ravishda, qonunga xilof ravishda konstitutsiyani paymol qilgan holda hokimiyatga kelyapti. Buzayapti. Mening shaxsiy fikrim Mirziyoyevning o'rni qamoqxona bo'lishi kerak. Endi mana Senat raisi zimmasiga yuklatiladi deyapti. Va 3 oy ichida qonunga to'liq muvofiq holda O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi o'tkaziladi deyapti. Endi hop 3 oy ichida o'tkazilar ekan. Nega? Nig'matilla Yo'ldoshev Senat raisi bo'la turib, konstitutsiya belgilagan, yuklagan vazifani bajarmadi. Nega? Konstitutsiyani paymol qildimi? Paymol qildi. Jazolanish kerakmi? Jazolanish kerak. Demak, bugungi kunda bosh prokuror bo'lib faoliyat qilayotgan Nig'matilla Yo'ldoshevning ham o'rni ham mana shu turma bo'lish kerak. Ulam turmada o'tirish kerak. Qonun hamma uchun bir xil. Qonundan Mirziyoyev ham ustun turmaslik kerak, Nig'matilla Yo'ldoshev ham ustun turmaslik kerak, boshqalar ham. Men vaqti soati bilan qonunlarga xiyonat qilayotganlarni, konstitutsiyaga xoinlik qilayotganlarni hammasini dalili bilan, isboti bilan, ismi sharifi bilan o'rni turma ekanligini bayon etaman bundan keyin. Men yana aytayapman, mana Mirziyoyevga mamlakat prezidenti, bosh prokuror Nig'matilla Yo'ldoshevga aytayapman, mana konstitutsiyani o'qib berdim. Demak, Mirziyoyev konstitutsiyaga xoinlik qilib, xilof ravishda qonunga hokimiyatni egallab oldi 16-yil sentyabr oyida. Uning o'rni ham turma bo'lish kerak. Endi bu 3 oy muddat ichida vaqtinchalik prezidentlik vazifasini bajarish kerak edi. O'sha vaqtda Senat raisi bo'lgan Nig'matilla Yo'ldoshev. Lekin Nig'matilla Yo'ldoshev ham
komissiyaga zid ravishda komissiya yuklagan vazifasini bajarmasdan komissiyaga xoinlik qilgan holda uzurpator Mirziyoyevni hokimiyatga kelishiga shart-sharoit yaratib berdi va uning o'rni ham mana shu necha minglab mahbuslar saqlanayotgan jazo muddatini o'tayotgan turmada bo'lish kerak o'rni. Men bu qonunbuzarliklarni, qonunga, qasamyodiga xiyonatkorlarni, xoinlik qilayotganlarni hammasini ismi sharifi bilan, ro'yxati bilan, asosli dalili bilan bundan keyin ham bayon etib boraman. Va biz hozir xalq sifatida Mirziyoyevni ham, bosh prokuror Ne'matilla Yo'ldoshevni ham qamoqqa olish kuchiga, qudratiga ega emasmiz. Lekin bularni agar tirikligida mana bunday turmalarga ololmasak xalq sifatida, o'lganidan keyin ham hamma o'ladi. Men ham o'laman. O'lganidan keyin bo'lsa ham bularni qonunga, komissiyaga xoinlik qilgan odamlar sifatida hokimiyatni qonunga xilof ravishda egallab olgan shaxs va shunga sharoit yaratgan shaxs sifatida komissiyaga xoinlar sifatida tarixga muhrlashimiz kerak. Men yaxshi hayot kechirayotganlar, baxtiyor yashayotganlarga havas qilaman va xalqimizni hammasi shunaqa baxtli hayot kechirishini, erkin, farovon turmush kechirishini tarafdoriman, istayman, so'rayman. Mana mening turmadagi o'g'limning o'g'li Shozamon Allohqulov har safar men bilan mana 3 yildirki 3,5 yoshi, 4 yoshidan buyon mana qatnaydi. Oldin Zarafshonga qatnadi, cho'llarda. Ana endi Qiziltepaga qatnaydi, har oyda keladi. Otasini ko'rgani. Kichkinagina edi, buni qamoqqa olgan. Bu mana yoshligi, go'dakligi otasini izidan turma yuribdi. Endi komissiyaga xoinlik qilgan Mirziyoyevning nabiralari chi. Mana AQSh, Meksika, Kanadada o'tayotgan futbol bo'yicha jahon chempionatiga qarang, uning nabiralari yuribdi. Vaholanki u bolalar o'ssin, o'lsin, baxtli hayot bo'lsin. Lekin nega uning nabiralari, farzandlari uzurpatorning qonunga xilof ravishda kelib egallab olgan odamning bolalari u aksincha turmada o'tirish kerak. Yuribdi, nega? Mening o'g'lim mening yonimda bo'lib, siyosiy faol bo'lib, shu mamlakatga mustaqil muxolifatdagi partiya tuzaylik, mamlakatimizda bir qonun ustuvor bo'lsin, biz ham erkin xalq bir hayot kechiraylik deb shu yo'lda borib, uni mana turmaga tiqib qo'yibdi. Men necha baytda aytdim, uning agar jinoyat sodir qilgan bo'lsa isbotla, 2 barobar jazosini ber, men roziman deyapman. Nega tuhmat qilasan deyapman. Nega uning o'g'li mana 3 yildan buyon turma. Oldin Zarafshonga qatnadi, cho'llar. Bessapan degan joydagi koloniyaga qatnadi. Undan bu yoqqa ko'chirdi. Endi bu yoqqa qatnayapti. Umri turmaga qatnash bilan o'tayapti. Lekin komissiyaga xoinlik qilgan Mirziyoyevning bolalari nabiralari yoki komissiyaga xoinlik qilgan bosh prokuror Ne'matillaning bolalari biz barcha bolalarning baxtli hayot kechirishini tarafdorimiz. Lekin qonun hamma uchun barobar bo'lishi kerak. Men aytayapman, o'g'limni aybini isbotla, o'sha militsiyalarda urgan bo'lsa, videosi bor deyapsan, ko'rsat. Va 10 yil ber deyapman. Men roziman deyapman. Nima qilasan, tuhmat qilib deyapman. Shuning uchun mana hozir kelib 2 soat suhbatlashdik. Suhbatlashdi.
Mana kelinim ham biz bilan birga. Unga kiyim-kechak, oyoq kiyimidan tortib naskidan boshigacha kiyim-kechaklarni berib, oziq-ovqatlarni berib, bir 50 ta gazeta berdik. Gazetalar berib, barcha inson uchun zarur bo'ladigan barcha narsalarni berib, mana aytayapman. 3 yildan beri qamoqdalar. Yo'limizni davom etamiz. Yo'limizda boshqa fikrlarimizni ham aytib ketamiz. Xaloskor xalq demokratik partiyasini tuzib, ro'yxatdan o'tkazib, rasman siyosiy maydonga chiqib, saylovlarni halol va raqobatli bo'lishiga erishish orqali qonun ustuvor bo'lgan, qonun oldida hamma bir xilda teng va bir xilda javobgar bo'ladigan erkin demokratik jamiyatni, davlatchilikni barpo qilganimizdan keyin o'tgan 35 yil davomida xalqimizga qanday yomonlik qilganlarni, zulm zo'ravonlik o'tkazganlarni, qo'li qonlarni hammasini qonun oldida javobgarligini tortishimiz kerak. Tiriklarini qonun oldida tiz cho'ktirib javobgarlikka tortishimiz kerak. O'lganlarini, o'lib ketganlarini, qilmishlarini hammasini aniqlab, tarixqa ularni vatanimizga, xalqimizga yomonlik qilgan, zulm zo'ravonlik o'tkazgan, xoinlik qilgan, shu jumladan qasamyodiga, qonunlarga xoinlik qilganlarni hammasini nomini tarixga la'natlab muhrlashimiz kerak. Qancha vaqt ketsa, shuncha bu ustida ish olib borishimiz kerak. Tariximizni, yaqin tariximizni, o'sha mustaqillik yillaridagi tariximizni bir marta top-toza qilishimiz kerak. Tiriklarini qonun oldida tiz cho'ktirib, sud zallarida qonuniy jazosini berib ishimiz kerak. O'lib ketganlarini ham yuqorida aytganligimdek tarixga la'natlanib ismi shariflari yozilsinki, xalqimiz tarikibidan boshqa hech qachon xalqiga zulm qiladiganlar, zo'ravonlik qiladiganlar, xalqining haqqiga xiyonat qiladiganlar, sotqinlik qiladiganlar, qo'li qonlar boshqa chiqmasin. Bunday zulmkorlarni, xalqimizga yomonlik qilganlarni, qo'li qonlarni hammasini, o'lib ketganni, qani xalqimizni rizqini o'zlashtirgan bo'lsa, mol mulkini hammasini xalqimizga qaytaramizki, mana Mirziyoyev necha yildan beri deklaratsiya joriy qilmay kelyapti. Qachon edi va'da qilgani? Ana o'sha mol mulkni o'zlashtirganlar aniq qonunda belgilangan tartibda boyligini, mol mulkini, manbaini ko'rsatilmaydimi? Qanday manbalar hisobiga topganligini hujjatli dalil asosida ko'rsatilmaydimi? Hamma mol mulkni xalqimizga qaytaramiz. Bir marta o'tgan mustaqillik yillaridagi tariximizni top-toza qilamiz. Va bu ishga qancha yil talab qilinsa, shuncha sarflaymiz vaqtni. Mana biz Navoiy viloyati Qiziltepadan qaytib Samarqand shahridamiz, Registondamiz. Samarqand shahrida
ko'plab sammitlar bo'lib o'tyapti. Shu jumladan mana o'tgan yili Yevroittifoq bilan sammit bo'lib o'tdi. Aytmoqchimanki, Yevroittifoq bilan integratsiya tarafdorimiz, lekin Yevroittifoq bilan integratsiya bizning xalqimizning hayotiga yengillashtirish kerak, og'irlashtirmaslik kerak. Ya'ni Yevroittifoq bizning mana bu avtoritar rejim bilan integratsiyalashar ekan, xalqimizning manfaatlarini hisobga olish kerak. Bu yerda inson huquqlari masalasini qo'yish kerak. Ular imtiyozli kredit berayotganda aytish kerak, qani O'zbekistondagi inson huquqlari qanday darajada bo'layapti. Albatta bugungi kunda xalqaro qonunlar ishlamay qo'ydi. İnson huquqlari masalasi mutlaq orqa rejaga o'tib ketdi. Shunday sharoitda mana Yevroittifoq bilan integratsiya masalasini xorijiy matbuotlarda o'zbek xalqi sifatida biz aytishimiz kerak. Yevroittifoq biz O'zbekiston xalqi Yevroittifoq bilan integratsiyalashuv tarafdorimiz. Lekin bu integratsiya bizning xalqimizning hayotini salbiy jihatdan ta'sir etib og'irlashtirmaslik kerak. Ya'ni integratsiya xalqimizning hayotini yengillashtirish kerak. Bu nima qilish kerak? Shuning uchun Yevroittifoq bizning avtoritar rejim bilan integratsiyalashar ekan, shartnomalar tuzar ekan, shunday sharoitda inson huquqlari masalasini qo'yish kerak. O'zbekistonda imtiyozli kredit berayotganda inson huquqlari masalasini qo'yish kerak. Lekin bugungi kunda Yevroittifoq mana shu avtoritar rejimlar bilan munosabatga kirishda ularda ham ustuvor bo'layapti. Mana bu masalalarni qarash kerak. O'zbekistonda O'zbekiston vatandoshlarining, fuqarolarining haq-huquqlari poymol etilgan. Xorijda qancha o'zbek vatandoshlari bor. O'sha xorijiy ommaviy axborot vositalarida chiqish kerak. O'sha mana Deutsche Welle bor, France Press bor, matbuoti g'arbni ko'plab matbuoti bor. O'sha matbuotlarda aytish kerak. Biz o'zbek xalqi Yevroittifoq bilan integratsiyalashuv tarafdorimiz. İstaymiz. Lekin bu integratsiyalashuv o'zbek xalqining hayotini yengillashishiga xizmat qilish kerak, og'irlashtirishga emas. Lekin Yevroittifoq kim bilan shartnoma tuzayapti? Kim bilan? Avtoritar rejim bilan. Bu yerda avtoritar rejimning mavqei ko'tarilyapti. O'zbek xalqining qani bu yerdagi inson huquqlari? Qani o'zbek xalqining huquqlari? Toptalyaptiki, yakson qilinyapti. Demak, hozirgi mana shu hozirgi o'zbek islom bilan Yevroittifoqning hozirgiday mana integratsiyalashuvi bizning xalqimizning hayotini yengillashishiga xizmat qilmaydi. Aksincha avtoritar rejimning mavqeini kuchaytirishga, o'shanga xizmat qiladi. Mana shu jihatlarni Yevropadagi umuman yashayotgan o'zbek vatandoshlari, xalqimiz Yevropadagi ommaviy axborot vositalariga ko'plab intervyu suhbatlar berish kerak, intervyular qilish kerak va aytish kerak Yevroittifoq rahbarlariga. Sizlar integratsiyalashyapsizlar. Kim bilan? Avtoritar rejim bilan. Shundan o'zbek xalqi yutadimi? Uning hayoti yengillashadimi? Yo'q, sizlar inson huquqlari masalasini umuman tilga olmayapsizlar. O'zbek xalqi manfaatlarini umuman hisobga olmay, o'zlaringning manfaatlaring bilan va avtoritar rejimning manfaati bilan kelib integratsiyalashyapsizlar deyish kerak. Yana aytaman. O'zbekistonni Yevroittifoq bilan integratsiyasiga qarshi emasmiz. Lekin bu integratsiya bir tomonlama bo'lmasligi kerak.
Bizni mana Yevroittifoqda da'volarimiz bor. Birinchidan, O'zbekistonda inson huquqlari toptalishiga Yevroittifoq e'tibor bermayapti, bermadi. Muxolifatdagi partiya tashkil topishiga tish tirnoq bilan qarshi kurashayotgan, siyosiy raqobat bo'lishini aslo istamayotgan holatlarga Yevroittifoq e'tibor bermadi. Kredit beryapsanmi imtiyozli, lekin bu kredit o'zbek xalqi manfaatlariga xizmat qilsin. Korrupsiyalashgan Mirziyoyev hukumati manfaatlariga xizmat qilyapti-da amalda. Qani bu olinayotgan kreditlarning qani natijasi, qani samaradorligi? Mirziyoyev rejimi ham amalda mana Karimov rejimiga aylanib boryapti. Biz Yevroittifoqqa aytishimiz kerak, matbuot orqali O'zbekiston bilan aloqani uzinglar demaymiz aslo. Lekin Yevroittifoq integratsiyasi haqiqatan o'zbek xalqiga foydali bo'lishi kerak. Endi lekin Yevroittifoq O'zbekistonda mana inson huquqlarini toptalayotganiga ko'z yumayapti. O'zbekistonda siyosiy islohotlar o'tkazildimi? O'zbek xalqiga siyosiy huquqlar berildimi? Siyosiy partiya tuzish, siyosiy partiyalarga birlashish huquqi berildimi o'zbek xalqiga? Saylovlarda saylovchilarga tanlab saylash huquqi berildimi? Saylovlar raqobatsiz, muxolifatsiz o'tyapti amalda soxta saylovlar. Nega? Yevroittifoq bu e'tibor bermayapti. Biz har matbuotiga bu masalalarda aytishimiz kerak. Ular ham o'sha O'zbekiston bilan Yevroittifoqning integratsiyasi bir istiqbolli bo'lishini istasa agar Yevroittifoq aytsin, talab qo'ysin O'zbekiston hukumatiga. Mana shu imtiyozli kreditlar berayotgan paytda aytsin, muxolifatdagi siyosiy partiyalarni ro'yxatga ol, siyosiy faollarni ozod qil, blogerlarni ozod qil deb talab qilishsin Yevroittifoq. Ya'ni Yevroittifoqning integratsiyasi xalqimiz uchun foydali bo'lishi kerak, uni zarariga ketmasligi kerak. Lekin nima qilyapti? O'zbekistonda qani inson huquqlariga O'zbekiston hukumati amal qilyapti. Nega? Yevroittifoqqa ko'z yumadi bundan. Nimaga bir tomonlama integratsiyalashadi? Bir tomonlama integratsiyalashuv xavfli xalqimiz uchun ham, Yevroittifoq uchun ham. Mana shu masalalarni hammasini Yevropadagi matbuotlar orqali o'zbek vatandoshlari Yevropada yashayotgan, o'qiyotgan bularni matbuotga chiqib aytish kerak-da. Aytish kerak hozirgi Yevroittifoq rahbarlariga. Matbuot orqali hozir sizlarning mana bu hozirgi bir tomonlama integratsiyalashuvlaring o'zbek xalqiga emas, O'zbekistondagi mana shu korrupsiyalashgan hukumatga foyda keltiryapti. Nafli bo'ladi, o'zbek xalqining zarariga ketadi. Asallar integratsiyalashingdan o'zbek xalqi naf bo'lishi kerak, uning zarariga ketmasligi kerak. Asallar umuman inson huquqlari O'zbekistonda toptalayotganiga, siyosiy huquqlar berilmayotganiga hammasiga ko'z yumayapsiz. Bu Yevroittifoqqa aytish kerakki, sizlarni bu bir tomonlama integratsiyalashuving o'zbek xalqiga zarariga ketishi bilan birgalikda sizlarning ham xalqaro miqyosdagi obro' e'tiborlariga salbiy ta'sir qiladi. Xo'p, sizlar hozir Rossiyadan uzoqlashishni talab qilyapsiz O'zbekiston. Xo'p, shu vaqtgacha deylik o'zbek
mehnat muhojirlari pul topar edi, pul topib O'zbekistonga yuguradi, unda puldan kim bahramand bo'ladi? Korrupsionerlar. Korrupsiyalashgan hukumat bahramand bo'ladi. Xo'p, Rossiyani o'rniga Yevropaga chiqar ekan, Yevropadan pul yuguradi. Kim bahramand bo'ladi? Kim foydalanadi bular yuborayotgan puldan? Albatta korrupsiyalashgan hukumat. Asallar bilan integratsiya bo'lish kerak. Lekin bu integratsiya demokratik institutlarni shakllanishi to'laqonli va ishlashi orqali amalga oshishi kerak. Shuni Yevroittifoq bu Mirziyoyev rejimidan, hukumatidan, Mirziyoyevdan talab qilish kerak. Mana shu masalalarni Yevropada yashab, ishlab, faoliyat qilayotgan qancha vatandoshlarimiz Yevropadagi matbuotlarga bu masalalar haqida chiqishlar qilish kerak, aytish kerak.